نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أنفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. حنين جنگي كيغن ديك مكة فتحدن كين حنين جنگي باشلانغان يعني پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم مكة فتح قلغانلاردن سون bütün Quraysh xalqi u kishiga bo'ysunib, itoat qilib musulmon bo'ladi. Endi butparastlik tugadi. Va butparastlik bayrog'ini Makka ahlidan keyin Xavozin va Saqif qabilalari ko'tardi. Ya'ni ular butparastlikni himoya qilib chiqishdi. Chunki Xavozin, Saqif qabilalari payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilishini hech bir xayollarga keltirishmagan edi. Qachonki Makka fath bo'lgandan keyin bular butparastlikning tarafini olib payg'ambar alayhissalomga qarshi askar to'pladilar. Xavosin, Saqif qabilalari, bularga keyin boshqa qabilalar ham qo'shilib juda katta askar to'plashdi. Va o'zlariga Malik ibn Auf degan kishini boshliq qilib saylashgan. Ular askar Avtos degan joyga yig'ilgan. Shu Avtosga to'plangan vaqtda ularning ichida Durayt ibn Somma degan kishi bo'lgan. Bu kishi juda yoshlari qarib qolgan mo'ysafid edi, lekin urush uslublarini, urush taktikalarini juda yaxshi biladigan kishi bo'lgani uchun uni ham o'zlari bilan birga urushga olib chiqishgan edi. Bu odam ko'zi ko'r bo'lib qolgan edi. Qarib qolganligi uchun ko'zlari ko'r edi. Qayerdamiz deganda, shu Avtosdamiz deydi. Juda yaxshi joyda joylashibmiz. Urushga juda qulay joy ekan deydi. Keyin aytadiki, nega bu tuyalarni bo'kirganligini, qo'ylarni mangraganligini, yosh bolalarni yig'asini ovozini eshitaman degan, eshityapman desa, aytadiki, o'sha bosh qomondan Malik ibn Auf hamma odamni o'zini ahli oilasi, mol dunyosini ham olib chiqqan edi deydi. So'ng bosh qomondanni chaqirib aytadiki, nega siz bu odamlar bilan birga o'zini mol dunyosi, bola chaqa, ahli oilasini hammasini olib chiqdingiz deganda, u aytadiki, men har bir odamni bola chaqasini o'zini orqasiga qo'ydim, mol dunyosini toyiga shuni himoya qilib urushsin, orqaga qochmasin deb shunday qildim deydi. Keyin aytadiki, ey bechora cho'pon, qo'ychivon, agar qochadigan bo'lsa, qochadigan odam hech narsaga e'tibor bermasdan qochib ketadi urushda. Bu narsalar foyda bermaydi. Mabodo agar yengib chiqadigan bo'lsak, bu jangchini faqat quroli bilan nayzasi bizga ish beradi, xolos. Yengiladigan bo'lsa, butun bola chaqasi-yu mol dunyosi hammasi musulmonlarning qo'liga asirga tushib, tamom rasvosi chiqib ketadi-ku deydi. So'ng aytadiki, nega bu Xavozin qabilasining hammasini olib chiqdingiz? Hammasi kerak emasdi, faqat jang qiladigan kishi kerak edi. Qolgan jang qiladigan odamni olib chiqib, jang qildirib, qolganlarni baland-baland tog'larga, baland joylarga chiqarib qo'yardik. To'yiki yengilsa ham ular nima bo'ladi? Bola chaqamizni, ahli oilamizni saqlab qolgan bo'lardik deb aytadi. Lekin bu bosh qomondan, yo'q, sen qarib aynib qolsan deb aytadi. Uni gapini qabul qilmaydi. So'ngra Xavozin qabilasiga aytadiki, Malik ibn Auf, yo menga itoat qilsanglar, qildinglar, bo'lmasa men shu qilichimga o'zim uchini, qilichimni uchini qorniga qo'yamanda o'zimni o'shanga bosaman, orqamdan shu qilichni chiqaraman deydi. Ya'ni shunday qilib o'zimni o'ldiraman deydi. Shunda Xavozin qabilalari, yo biz sizga itoat qilamiz deydi. Va o'sha mo'ysafid qari juda urush tajribalari kuchli bo'lgan odamni gapini olmaydi. Nimaga? Ya'ni Malik ibn Auf bu uni fikrini qabul qilgisi kelmadi-da. Bu urushni faqat men boshqaray deb uni gapini qabul qilgisi kelmadi. Keyin u Durayt ibn Somma aytadiki, men bu urushga qatnashib bor bo'lib bormasman, yo'q bo'lib yo'q emasman deydi. Va so'ng qomondon, kofirlarning qomondoni josuslar jo'natadi musulmonlarni bilishlik uchun.
ular josuslar kelganda juda qaltirab qo'rqib kelgan ekan. Nimani ko'rdinglar desa, oppoq kiyingan odamlarni baland semiz katta otlarni ustida minib turganligini ko'rdik. Minib olgan qurollangan. Uni ko'rib turib haybatdan bo'shashib qoldi, qo'rqib deyishadi, ya'ni qaltirab bunday qo'rqib qolishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam josuslarni jo'natadi, shu bilishlik uchun haqiqatda ularni payg'ambar alayhissalomga qarshi jangga tayyorlanib turganligini eshitib, so'ng Makka'dan Hunayn'ga qarab yuradilar. Makka'ga kelgan vaqtlarida 10,000 askar bilan kelgan edilar. Keyin unga 10,000 askarga Makka'da yangi musulmon bo'lgan kishilar qo'shilib, hamma musulmonlarning askarlari 12,000ga yetdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga keyin yana josuslari, jo'natgan josuslari xabar yetkazadiki, u kofirlar o'zlari bilan birga ahli oila bola chaqasi, ahli oila va tuyalari, qo'ylarini ham olib chiqibdi deydilar. Shunda payg'ambar alayhisalom tabassum qilib aytadilarki, bu hammalari kofirlarning bola chaqalari yu qo'ylari, tuyalari, hamma boyliklari musulmonlarga o'lja bo'ladi inshaalloh deydilar. So'ng Hunayga ketayotgan vaqtda bir katta sidra daraxtidan o'tadilar. Mushriklar odatdan o'sha sidra daraxtiga qurollarni osisharkan, qurollarimiz o'tkir bo'ladi deb. Musulmonlar ham endi hali yangi bu islomni qabul qilgan musulmonlar bor edi. Ular dinni yaxshi tushunmaganligi uchun payg'ambar alayhisolamga aytishadiki, ya Rasululloh, bizga ham shunday bir mushriklarni qurollarni osib qo'yadigan daraxtlar bor. Bizga ham shunaqa bir daraxt tanlab bersangiz u qurollarimizni osib qo'ysak o'shanga deydi. Ya'ni osib qo'yishdan maqsad qurollarimiz juda o'tkir bo'ladi, yaxshi urushamiz deb so'rayaptilarda. Shunda payg'ambar alayhissalom Allohu akbar dedilar. Sizlar xuddi Bani Isroilni Musoga aytgan gapini gapirdinglar. Ular Bani Isroil xalqi dengizdan qutulib chiqqandan keyin Alloh taolo ularni ko'z o'ngida Fir'avnni g'arq qilgandan so'ng ular butparastlarni ko'rib, "Ey Musa, bizga ham xuddi shunday butlar yasab bersang" deb so'ragan edi. Sizlar ham xuddi o'sha gapni gapirdinglar deydilar. Va albatta o'zlaringizni oldingi ummatni izidan yurasizlar deb aytdilar. Ya'ni bu ishdan ularni qaytardilar. So'ng endi askarni ko'pligini 12,000 askar bu birinchi marta islom tarixida bunchalik katta askar jang qilyapti. Shuning uchun ba'zilari aytishdiki, biz juda ko'p ekanmiz, yengilmaymiz, yutamiz dedilar. Payg'ambar alayhissalom buni bu gapini yaxshi ko'rmadilar. Ya'ni ko'pligimiz sababli yutamiz degan gaplarini yaxshi ko'rmadilar. Chunki nusrat g'alaba faqat Alloh taoladandir. Ya'ni ko'plik sababli musulmonlar g'olib bo'lmaganda islom tarixida qarasangiz hamma vaqtda musulmonlar dushmandan oz bo'lgan, lekin Allohning nusrati bilan ular doim g'olib bo'lishgan. So'ng ertasi kuni bomdod namozi vaqtida, ya'ni sahar vaqtida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dushmanga qarshi yurish qildilar. Hunayn degan vodiyga kirib kelayotgan vaqtda kechasida u dushmanlar o'sha vodiyni qo'lga olib, pistirmalarga odamlarni qo'yib tayyorlanib turishgan edi. Endi Hunayn vodiysiga kirgan paytda birdaniga musulmonlarga to'satdan hujum boshlanadi. Xuddi nayza o'qlari yomg'irda yog'iladi. Dushman qattiq hujum qilgan vaqtda ular bardosh berolmasdan qochishlikka majbur bo'ladi. Keyin musulmonlar qochishgan. Qochishlikka sabab o'sha birinchi yangi musulmon bo'lganlar birinchi qochgan. Ularga qo'shilib boshqalar ham qochishganda keyin musulmonlar juda qattiq hujumga duch kelib, hammalari qochishadi. Shu paytda endi yangi musulmon bo'lganlardan ba'zilar aytadi. Abu Sufyon aytadiki, bular endi to Qizil dengizgacha qochib boradida deydi. Yana ba'zilari yangi musulmon bo'lganlar, mana bugunga kelib sehr ham ish bermay qoldi, sehr bekor bo'ldi deb aytadi. Ya'ni haligacha payg'ambar alayhisolamda sehrgar deb ya'ni o'ylashyaptida. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha vodiyning o'ng tarafiga o'tadilarda, o'zlarining atroflarida eng yaqin sahobalar, qarindoshlari bo'lgan payg'ambar alayhisolam qochmadilar. So'ngra qichqirardilarki, "Ey odamlar, menga kelinglar, men Rasulullohman, men Muhammad ibn Abdullohman" deb qichqirar edilar. Shu bilan ozgina muhojirlargina qolgan edi. So'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday bir ajoyib shijoatlari shu yerda zohir bo'ldi. Odamlar qochib ketyapti, payg'ambar alayhisolam esa hajrlarini dushmanga qarab haydaydilar, ya'ni tezlatadilar dushmanga qarab yurishlikka. Va Abbos roziyallohu anhu amakilari payg'ambar alayhisolamga dushmanni biror bir
o'qi tegib qolmasin deb hasirni tizginidan burmoqchi bo'ladi. Yana boshqa bir sahoba esa uni hasirni egaridan ushlab ortga surar edi, ya'ni tez yurib ketmasin deb. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'ng hasirlardan tushib Alloh taolaga duo qilib yordam so'radilar, g'alabani so'radilar va Abbos roziyallohu anhu aytdilarki, odamlarni chaqiring dedilar. Abbos roziyallohu anhu ovozlari juda baland bo'lgan. Keyin u kishi Samura, ya'ni daraxtning tagida bay'at berganlar qani deb qichqiradilar. Ya'ni daraxtning tagida Sulhul Hudaybiyada 1500 ta kishi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan jang qilishga bay'at berishgan edi. O'shalar qani deb qichqiradilar. So'ngra ular bu ovozni eshitib, hammalari tuyalarini burib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga kelaman desa, lekin tiqilinchdan tuyalarini burishlikka iloji yo'q. Shu paytda ba'zilar o'sha tuyalarini tashlab qilichini, qalqonini olib turib, o'sha ovozga qarab labbayk, labbay deb kelishadi. So'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abbos roziyallohu anhu ansorlarni chaqiring dedilar. Ey ansorlar jamoati, qani sizlar deb qichqirganlarida ansoriylar ham hammalari kelishib, yana qochgan odamlar qaytib keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam atrofiga yig'ilishadi. Jang boshlanadi. Shu jang boshlanayotgan paytda payg'ambar bo'lsam endi jang qizidi dedilarda, so'ng bir hovuch torpog'ni yerdan oldilarda, ularga qarab, mushriklarga qarab otdilar, ya'ni o'sha torpog'ni sochdilar va aytdilarki, yuzlari mayib bo'lsin dedilar. Va o'sha torpog'ga ko'ziga kirmagan mushrik qolmadi dedi. Bir hovuch torpog' Alloh subhanahu va taolo shunday qildiki, o'sha mushriklarni ko'zlariga kirmagan kishi qolmagan edi. Ular ko'zlarini ishqalash bilan ovora bo'lib qoldi. Va shu torpog'ni sochganlaridan keyin mushriklar chekina boshladi, sekin-sekin zaiflashib boshladi. Oxiri hammalari orqaga tumtalayga qochishdi. Va musulmonlar esa ularni quvlab asirga olardi. Hatto bir Xavozim qabilasini o'zidan, ya'ni Saqif qabilasini o'zidan 70 kishi o'ldirishdi. Va qanchalarni asirga olib, ya'ni shunday Xavozin qabilasi, Saqif qabilalaridan ko'plarini o'ldirishdi, ya'ni kofirlarni. Va kofirlar bu jangdan qochib 3ta joyga qochib borishgan. Ba'zilari ko'pisi Toif shahriga qochib ketishdi va bola chaqalarini tashlab, yana ba'zilari Avtos degan joyga borishdi qochib, ba'zilari Nahla degan joyga bordilar. Endi bu 3ta joyning eng yaqini jang maydoniga Avtos edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Avtosga askar jo'natdilar. U yerdagilarni ham jang qilib, ularni o'ldirib, qolganlari yana qochishgan Toifga. Keyin Nahla degan joyga askar jo'natdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u yerdagi mushriklarni o'ldirib, qolganlari Toifga qochishgan. So'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'animatlarni jamladilar. Yana sahobalar g'animatlarni jamlagan va g'animatlar juda ko'p bo'lgan edi. Asirlar, ya'ni qo'lga tushgan asirlar, ayollar, erkaklar, yosh bolalar hammasi bo'lib 6000 kishi asirlar, ayollar, yosh bolalar, go'daklar hammalari 6000 ta asir qo'lga tushgan edi. 24 000 ta tuyani o'lchay oldilar va 40 000 dan ko'p qo'yni o'lchayga oldilar va 4 000 o'qiya kumush o'lchayga oldilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu o'lchalarni, g'animatlarni jamlab hammasini to'plab Jirrona degan joyga saqlashlikka buyurdilar. Ya'ni Jirrona degan joyga to'plangan. Va shu asrlarning ichida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni emakdosh opalari Shayma ham bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Halimani emganlar. Halimani qizi Shayma ham shu asrlar ichida bor edi. Sa'diya qabilasidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilariga bu ayol kelib, o'zlarini tanishtirgan vaqtlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarini ustidagi kiyimlarini yechib, ya'ni ridolarni yechib, yerga to'shab, uni o'sha ridoni ustiga o'tirg'izdi va payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu ayolni juda qattiq hurmat qilib, unga ko'p yaxshiliklar qilgan ekanlar. So'ng g'animatlar to'plangandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Toifga bordilar va dushmanni ko'pisi shu Toifga yana kirib olgan, o'shani qo'rg'onlanib olgan edi. Va bosh qo'mondan Malik ibn Auf ham o'sha Toifda edi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Toifga yurdilar. Askarni avvalida Xolid ibn Valid roziyallohu anhu 1000 kishi bilan birinchi Toifga yetib keldilar. So'ngra ularni Toif ahlini qurshab oldilar. 20 kun qurshab olgan ekanlar va Toif ahlilari nayzalar otib, o'sha musulmonlarga ko'p jarohatlar yetkazdi. So'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam manjaniq deydi, o'sha tosh bilan otadigan asbob,
xuddi pushkaga o'xshagan manjanakni otishlikka buyurdilar. Manjanak bilan toshlarni otib, Toifni o'sha qo'rg'onlarini devoriga ancha bir yorug'lik dars tushirdi, yana yorilib ketdi ba'zi joylari. Va o'sha yerdan hujum qilishlik uchun musulmonlar borgan vaqtda ular musulmonlarga qizitilgan temirlarni tashlar edilar va qanchalarini jarohatlandi va qanchalarini o'q nayzalar bilan otib o'ldirdi musulmonlarni. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Toifni uzum zorlarini qirqishlikka va yoqishlikka buyurdilar va sahobalar uzumlarni toklarini qirqib yoqib boshladi. Undan keyin ular dod faryod qilishib, Toif ahllari Allohni qarindoshlikni o'rtaga qo'yib so'raymiz. Unday qilmanglar, bizni hosilimizni yoqib yubormanglar deb yalvorishdi. So'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam to'xtatdilar va yana payg'ambar alayhisalom aytdilarki, Toif ahliga qaysi bir qul agar bizga qochib keladigan bo'lsa, u ozod bo'ladi dedilar. Yana qullardan qaysilari Toif ahlidan qul bo'lganlardan kim bizga qochib keladigan bo'lsa, ozod bo'ladi deganlarida Toif ahllarining qullari 23 kishi qo'rg'ondan tushib musulmonlarga qo'shildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularni ozod qildilar. So'ngra payg'ambar alayhi vasallam maslahat qildilar ba'zi bir sahobalar bilan. Nima qilamiz deganda Nawfal ibn Muaviya degan sahoba aytgan ekanlar, ya Rasululloh, bular xuddi iniga kirib olgan tulkiga o'xshaydi. Agar kutib tursangiz, oxiri uni tutib olasiz. Lekin kutmasangiz, bu sizga Toifni fath qilmasdan qaytib ketsangiz ham bular sizga hech qanday zarar keltira olmaydi dedilar. Chunki Toif ahllari 6 oyga yetadigan oziq-ovqatlarni jamlab qo'yishgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, bo'lmasam qaytdik biz, Toifni fath qilmasdan qaytamiz deganda sahobalar aytishadiki, qanday biz bu shaharni fath qilmasdan qaytamiz? Jang qilaylik, fath qilamiz deyishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'lmasam jang qilinglar dedilar. Ertasiga jang qilganda ko'pchiliklari jarohatlanadi. Ko'p musulmonlar juda qattiq jarohatlarga duch keladi. Ya'ni qattiq jarohatlanadilar va Toif ahllari bir qanchalarini nayzalar bilan otib o'ldiradi musulmonlarni. So'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, ertaga biz qaytamiz Makkaga deganlarida hammalari xursand bo'lib ketishar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tabassum qiladilar. Ya'ni birinchi payg'ambar alayhisalom qaytamiz deganda rozi bo'lishmagan edi. Endi ko'p jarohatlarni yetgandan keyin, musibatlar yetgandan so'ng endi qaytamiz desa hammalari xursand bo'lib qaytamiz deyishgan ekan. Tayyorgarlik ko'rishib, keyin qaytishadi. Qaytib kelayotgan paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga sahobalar aytadilar, "Ya Rasululloh, Saqif qabilasiga bir duoibat qiling, yomon duo qiling" deganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qildilar. "Ey Alloh, Saqif qabilasini hidoyat qilib olib kelganing" dedilar. So'ng Jirona degan joyga keldilar, g'animatlar to'plangan jamlangan joy edi va 10 necha kun kutib turdilar. O'sha Xavozin qabilalari kelsa, ular musulmon bo'lib kelsa, boyliklarini va asrlarni o'zlariga beraman deb kutib turdilar, lekin ular kelmadi. Endi g'animatlar taqsimlanmagan, odamlar ko'p, gap so'zlar ko'payib ketgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'animatlarni taqsimladilar va qabilalarni boshliqlariga ko'p-ko'p ya'ni g'animatlar berdilar. Abu Sufyonga 40 o'qiya kumush berdi, 100 ta tuya berdi. So'ng Abu Sufyon o'g'lim Yazidga ham deganda Yazid o'g'liga ham 100 tuya, Muaviya o'g'limga ham deganda Muaviya roziyallohu anhu ga 100 tuya berdi. Ya'ni 300 ta tuya bo'ldi. So'ng Hakim ibn Hizom roziyallohu anhu keldilar. Bu ham Qurayshning boshliqlaridan edi. Unga 100 tuya berganlarida, "Ya Rasululloh, yana bering" dedilar. Yana 100 tuya berdi. Yana bering deganda yana 100 tuya berdi. 300 ta tuya berdi. So'ng aytdilarki, "Ey Hakim, bu mol shunday bir yam yashil, shirin, ko'zga yoqimli, juda shirin narsa. Kim buni saxovat bilan, ochiq ko'ngillik bilan olsa, unga baraka beriladi. Kim lekin ochiq ko'zlik bilan bu boylikni olsa, mol dunyoni, unga baraka berilmaydi. U xuddi yeb-yeb to'ymaydigan odamga o'xshab qoladi" dedilar. Shunda payg'ambar Hakim ibn Hizom aytgan ekanlar, "Ya Rasululloh, sizni haq payg'ambar qilib jo'natgan zotga qasam, endi sizdan keyin biror bir kishini qo'lidan boylik olmayman, pul olmayman" dedilar. Ya'ni biror bir kishini hadiyasini qabul qilmayman dedilar. So'ngra 100 payg'ambar alayhisalom bergan 100 tuyani olib, 200 tuyani qaytarib beradilar. Hakim ibn Hizom hayotlarining oxirigacha biror bir kishidan hadiya qabul qilmagan ekanlar. Hatto baytul moldan u kishiga pul berilsa, "Yo'q, payg'ambar alayhisalomdan keyin biror kishini qo'ldan hadiya qabul qilmayman" deb aytar edilar. So'ng yana boshqa qabilalarning boshliqlariga
100 tuya 100 tuyadan berdilar. Undan keyin ikki sal darajasi pastroq odamlarga 50 tuyadan berdilar. Shunday qilib, yana odamlar o'rtasida taqsimladilar. So'ng arabiylar, ya'ni sahro arablari boylikka qiziqib, ya Rasululloh menga deb olsa ham yana menga deb payg'ambar alayhisolamni nima majburladilar. Hatto payg'ambar alayhisolamni bir daraxtga qilib olib borishdi, endi hamma so'rab. Shunda payg'ambar alayhisolam ridolari bir daraxtni shohiga osilib qo'yganda aytdilarki, ey odamlar, menga ridomni qaytarib beringlar, mening jonim uni qo'lda bo'lgan zotga qasam, mana shu soy to'la, soyni daraxtlari to'la, shunchalik agar boyligim bo'lsa, tuya qo'ylarim bo'lsa, hammasini sizlarga taqsimlab bergan bo'lardim, keyin sizlar meni baxil yoki qo'rqoq deb o'ylamagan bo'lardinglar, dedilar. Ya'ni hamma boyliklarni o'sha arobiylarga, qabilani boshliqlariga taqsimlab berdilar. Albatta bu juda dona taqsimot edi, lekin buni ko'pchilik odam tushunmagan edilar. Bu payg'ambar alayhisolamning bu hikmatli ishlarini tushunmasdan ansoriylar biroz ranjidilar va har xil gap so'zlar bo'ldi. So'ngra Sa'd ibn Ubada roziyallohu anhu payg'ambar alayhisolamga kelib, "Ya Rasululloh, bu qismatdan ansorlarga tegmagan edi. Qabilani boshliqlariga ko'p nimalar tegdi, boyliklar ansorlarga tegmagani uchun g'azablandi, biroz ranjidi" deyishdi. Haqiqatda shunday bo'lgan edi, chunki ansoriylar qiyinchilik paytida ularni urushga chaqirilgan edi. Ular jang qilib, o'sha mag'lubiyat g'alabaga aylandi, zafarga aylandi. Yengilib turgan paytda yengib chiqishdi shu ansoriylar sababidan. Ana endi hali qochgan qochoqlarga esa g'animatlar berib, ularning qo'llari boylikka to'ldi. Qiyinchilikda haqiqiy jang qilgan mard ansoriylarga esa biron narsa berilmagan edi. Shuning uchun ular biroz ranjishgan edi. Hatto ba'zilari payg'ambar alayhisolam o'zini qavmiga qo'shilib oldi-da endi deyishgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Ubodaga aytdilarki, ansoriylarni hammasini bir qo'rg'onga yig'ing dedilar. Hamma ansorlarni bir qo'rg'onga yig'qanlaridan keyin muhojirlar kelsa, ularni kirgizishmagan, faqat ansorlarni yig'ishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Sa'd ibn Ubodaga kelib, "Ya Rasululloh, ansorlar yig'ilib bo'ldi" deganlarida payg'ambar alayhi vasallam keldilar. Kelib Alloh subhanahu va taolaga hamd sanolar aytganlaridan keyin aytdilarki, "Ey ansor jamoatlari, sizlardan nima gap so'zlar menga yetib keldi?" dedilar. "Nimalar deb aytdinglar?" dedilar. So'ngra aytdilarki, "Ey ansoriylar, men sizlarga kelgan paytimda adashgan edinglar. Alloh taolo men sababli hidoyat qilmadimi sizlarni? Sizlar kambag'al edinglar. Alloh taolo men sababli sizlarni boy qilmadimi? Sizlar bir-birlaringa dushman edinglar. Men sababli Alloh taolo sizlarni bir-biringlarga inoq do'st qilib qo'ymadimi?" deb aytdilar. Ular hammalari, "Albatta, Alloh va uning rasuli fazl marhamatga u kishi haqlidir. U kishining bizga Alloh va rasulining yaxshiligi, fazl rahmati beqiyos, juda ko'pdir" deb aytishdi. So'ngra aytdilarki, "Ey ansoriylar, aytmaysizlarmi, javob bermaysizlarmi menga?" dedilar. Ular aytishdiki, "Nima ham deymiz ya Rasululloh sizga? Hamma yaxshilik, fazl marhamat Allohga va rasuliga xosdir" deyishdi. Keyin aytdilarki, "Ammo agar sizlar xohlasanglar shunday deb aytardinglar, odamlar sizni yolg'onga chiqargan paytda biz sizni tasdiqlagandek va odamlar boshpana topolmasdan bizga qochib kelgan paytingizda biz sizga boshpana bergan edik va siz kambag'al bo'lib kelgan edingiz, biz sizga yordam berib mana shunday ko'tarilib ketdingiz, shuncha obro'ga erishdingiz" deb aytsanglar bo'lar edi. Agar shu gapni gapirganinglarda to'g'ri gapirgan bo'lardinglar dedilar. So'ngra aytdilarki, "Ey ansoriylar, men ozgina mol dunyoni odamlarga bergan bo'lsam, shu bilan sizlar xafa bo'ldinglarmi? Men sizlarni iymoninglarga topshirdim, ya'ni sizlarni iymoninglarga ishonib bermadim. Ozgina mol dunyoni yangi musulmon bo'lgan kishilarga berdim, ularni qalblarini islomga ochish uchun, islomga muhabbatlarini uyg'otish uchun ularga pulni, mol dunyoni bergan edim. Ey ansoriylar, agar odamlar qo'ylar, tuyalar bilan uylariga qaytsa, sizlar uylaringizga payg'ambar bilan birga qaytishlikka rozi emasmisizlar?" dedilar. Odamlar dod devorishni aytishdiki, "Albatta rozimiz" dedilar. So'ngra payg'ambar alayhisolam aytdilarki, "Muhammadni joni uni qo'lda bo'lgan zotga qasam, agar odamlar
bitta soydan bir yo'ldan ketayotgan bo'lsa, ansoriylar boshqa bir yo'ldan vodiydan yursa, men ansoriylar yurgan vodiydan yurgan bo'lardim. Agar hijrat bo'lmaganda men ansorlardan bir kishi bo'lgan bo'lardim, dedilar. Va so'ngra duo qildilar: Allohim, ansoriylarni rahm qil va ansoriylarni o'g'il farzandlarini rahm qil, ansoriylarni farzandlarining farzandlarini rahm qil, deb duo qildilar. Odamda ansoriylar hammalari yig'lab, hatto soqollari hul bo'lib ketdi. Ular aytishdiki, Rasululloh bilan qaytishlikka biz rozimiz, Rasulullohni taqsimlariga biz rozimiz, deyishdi. So'ng hammalari u joydan tarqaldilar. G'animatlar taqsimlangandan keyin Havozin qabilasi musulmon bo'lib keldilar ular. Ular 14 kishini vakil qilib jo'natishgan edi. Payg'ambar alayhissalomga qarindoshliklarini eslab aytishdi, yana musulmon bo'lib kelib, mol dunyomizni va farzandlarimizni, ahli oilamizni qaytarib bering, deb kelishdi. So'ng Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mana atrofimdagi odamlarni ko'ryapsizlar, menga eng yaxshi narsa to'g'ri gap, juda eng yaxshi ko'radigan narsam to'g'ri gapni yaxshi ko'raman. Sizlarga bola chaqalaring, ahli oilalaring muhimmi yoki boyliklaring, qo'ylaring, tuyalaring muhimmi? Qaysini tanlaysizlar, deganda ular aytishdiki, biz bola chaqa ahli oilamizni biror bir narsaga tenglashtirmaymiz. Bizga bola chaqa ahli oilamizni qaytarib bering, dedilar. So'ngra Payg'ambar alayhissalom ularga aytdilarki, peshin namozidan keyin turib odamlarga aytinglar, biz payg'ambarga yana odamlarni, musulmonlarni vakil qilib payg'ambardan so'raymiz va musulmonlarni esa dan Payg'ambar alayhissalomni vakil shafoatchi qilib so'raymiz, bizga ahli oilalarimizni qaytarib beringlar, deb aytinglar, dedilar. Ular peshin namozidan keyin shunday deganlaridan keyin Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, menim va Abdul Muttolib, Bani Abdul Muttolib qabilasidagi qancha asirlar bo'lsa, ularni hammasini men sizlarga qaytarib beraman. Ammo qolganlarini, qolgan odamlarni qo'ldagi asirlarni esa odamlarni o'zidan so'rayman, dedilar. Shunda ular muhojir bilan ansoriylar turib, ya Rasululloh, bizning qo'limizda qancha asirlar bo'lsa, Havozin qabilasini asiri, biz ul asirlarni sizga topshirdik, dedilar. Keyin Banu Tamim qabilasidan Aqra ibn Habis turib, men Banu Tamimning qabilasidan aytaman, biz asirlarimizni qaytarib bermaymiz, dedilar. Uyayna ibn Hisn Banu Fazora va men Banu Fizora va men asirlarimni qaytarib bermayman, dedi. Banu Salimning boshlig'i Abbos ibn Mirdas u turib aytdiki, men va Banu Salim qabilasi asirlarimizni qaytarmaymiz, deyishdi. Lekin Banu Salim qabilasi, yo'q, bizning qo'limizda qancha asir bo'lsa, biz payg'ambarga shunday ochiq ko'ngillik bilan qaytarib berdik, deb aytishadi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytlarki, mana bu xalq musulmon bo'lib kelibdi. Men o'zi aslida g'animatlarni taqsimlamasdan ularni musulmon bo'lib kelishini kutib turardim. Lekin bular kechikdi, kelmadi. Endi men ularga ixtiyor berdim. Boylik, mol dunyolaringni xohlaysizlarmi yoki bola chaqalaringnimi, ahli oilanglarnimi, desam, ular aytishdiki, biz ahli oilamizni birortaga narsaga tenglashtirmaymiz. Mayli, bizga ahli oilamizni qaytarib bering, deyishdi. Kim agar ochiq ko'ngillik bilan asirlarni qaytarib bersa, bersin. Kim agar yo'q, asirlarni qaytarmaymiz, deydigan bo'lsa, hozir qaytarib bersin. Biz keyingi g'animatda 6 barobar ko'p qilib ularga to'lab beramiz, dedilar. Shunda odamlar, yo'q, biz payg'ambar alayhissalomga qaytarib berdik, deganlarida payg'ambar alayhissalom aytdilarki, sizlarni ichinglarda kim rozi, kim norozi bilmaymiz. Sizlarni o'zingizlarni vakillaring menga yetkazsin, dedilar. So'ng odamlar hammalari asirlarni qaytarib berishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jayronada turib umraga bordilar va kechasi umra qilib va yana tavof sa'ylarini qilib sochlarini qaychilab, so'ng yana Madinaga qaytgan ekanlar. Endi Madina qaytib kelganlardan keyin elchilar keldi. Ya'ni har bir qabilaning elchilari keldi. Chunki Makkani qo'lga olgandan keyin Makka o'sha paytda butparastlarning markazi bo'lgan. Endi qachon butparastlarning markazi Makkani olganlardan keyin butun arab qabilalari, demak, Payg'ambar alayhissalom haq ekan, haq dinda ekan, Alloh taolo bunga Makkani fath qilib berdi, deb hammalari musulmon bo'lib elchilar kela boshladi.
Yana o'sha 9-yilda juda ko'p elchilar kelgan ekan. Va mana shu 9-yilda Rajab oyida, ya'ni Ramazondan keyin Rajab oyi boshlanishida Tabuk jangi bo'ldi. Ya'ni Makka fathi bilan butun Arabiston yarim oroldagi butparastlar bo'ysuna boshladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Endi faqat bitta dushman qoldi, Rum xalqi edi. Rum xalqi musulmonlarga juda qattiq dushman bo'lgan va Rum xalqi askar to'play boshlagan. Rumliklar nima uchun askar to'plagan? Chunki Shom diyorida arablar bo'lgan, u arablar Rumlarga itoat qilar edi. Endi Arabistondagi yarim oroldagi arablar payg'ambarlarga itoat qilib musulmon bo'lgandan keyin endi Shomdagi arablar ham musulmon bo'lib ketish xavfi bor edi. Shuning uchun Rum podshosi qo'rqdiki, musulmonlar kuchayib ketadigan bo'lsa, Shomni ham bosib oladida, bu arablar ham payg'ambarga bo'ysunib ketadi, bizning mulkimizdan chiqib ketadi deb qo'rqishib, ular askar to'play boshladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birinchi marta Rumlar bilan jang qilishib, musulmonlarni Mu'ta jangi deydi. 3000 ta musulmon 200 ming Rumlarga qarshi jang qilgan edi. Lekin bu jangda musulmonlar Rumlarni juda katta yengib bir g'alabaga erishgan emas, faqat endi o'zlarini himoya qilib qolishgan edi. Rumliklar esa o'sha islom davlati juda kuchayib, musulmonlar kuchayib Rumlarga hujum qilmasdan oldin biz ularga hujum qilaylik deb askar to'plashadi. Hatto Umar ibn Xattob roziyallohu anhu lar aytadilarki, biz doim o'sha G'asson, ya'ni Shom diyorining boshlig'i Rumlar tomonidan bo'lgan boshliq Madinaga hujum qilarkan degan so'zni eshitar edik dedilar. Shomdan dehqonlar kelib Madinaga bug'doy arpa olib kelgan paytda ular ham aytishar ekanki, Rum xalqi 40 ming askarni tayyorlab qo'ygan Madinaga urush qilishlik uchun derdilar. Va bu Rumliklardan 40 ming, undan tashqari Shom ahlilaridan qancha ming askarlar yig'ilyapti deyishadi. Bu xabarni eshitgan paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam urushga tayyorgarlik ko'radilar. Lekin juda ham qiyin payt edi. Ya'ni bu jang hech bir jang qilish, jang payg'ambarimiz jang qilmaydigan vaqtda juda ham qiyin payt edi. Birinchidan issiq paytda, yozning eng qizigan issig'ida bo'lgan, ya'ni issiqda odamlar u paytda safarga chiqishmasdi. Bu birinchisi. Ikkinchisi juda qiyinchilik payti bo'lgan. Ya'ni issiq bo'lib, mevalar pishish yaqinlashib qolgan payti edi. U paytda yil hosil, bir yillik olgan hosillar ham tugab qolgan payti edi. Endi yangi hosilni odamlar juda intiq bilan kutib turgan payti edi. Undan tashqari, ular odamlar mevalar pishgan paytda issiqda bog'ning tagida dam olishni yaxshi ko'rardi hamma odam. Tashqariga chiqishlikni umuman yomon ko'rardi. Ya'ni chunki xurmo pishgan payti bo'lgan, xurmo pishish uchun juda qattiq issiq bo'lishi kerak ekanda, qattiq issiqda xurmo pishadi. Mana shu paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarni jangga chaqiryaptilar. Undan tashqari xurmo pishgan paytida terib olmaydigan bo'lsa yerga tushar ekanda, uni chaynasangiz g'ichir-g'ichirlab bir maza qilmas ekan. Endi agar hozir xurmo hosilni yig'olmasa, yana ularni juda katta bir talofatlar bo'lishi mumkin edi. 4-chi sababi ular dushman juda uzoq masofa bo'lgan. Madinadan taqriban 800 km uzoqqa borishlik kerak edi. 5-chi sababi rumliklar soni juda ko'p bo'lgan, ya'ni juda qattiq urushadigan va askari ham ko'p xalq bo'lgan edi. 3-chi sababi, 5-chi yoki 6-chi sababi masofa uzoq. 600 kilometrga yurib, 800 kilometrga yurib borishlik kerak. Keyin yo'llar ham tekis yo'l emas, juda o'qir-cho'qir shunaqa yo'llar bo'lgan. Ya'ni shunday qiyinchilik bo'lishiga qaramasdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarni jangga chaqirdilar. Chunki agar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hozir jangga chiqmaydigan bo'lsa, Rum xalqi kuchayib ketib, keyin Shomdagi arablarga yana bosimini o'tkazadi va Shomga yaqin arablarni musulmonlarni himoyasiga o'tgan arablarni qaytarib oladi o'ziga tobe qilib va Madinaga ham hujum qilib musulmonlarni qirib tashlashlik mumkin edi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juda hushyorlik bilan odamlarni urushga tayyorgarlik ko'rishlikka buyurdilar va qayerga borishlikni ham aytdilar. Ilgari vaqtda payg'ambarimiz bu tomonga urushga borsa, bu yoqqa chiqib aylanib hujum qilar ekanlar. Bu marta esa qayerga borishini aniq aytdilar, to'g'ri odamlar yaxshi tayyorgarlik ko'rib olsin deb. Va musulmonlarga sadaqa qilishlikka buyurdilar, askarga tayyorgarlik ko'rish uchun.
So'ng musulmonlar sadaqa qilib boshladi. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu Shom diyoriga tijorat uchun 200 ta tuyani tayyorlab qo'ygan edilar. Sadaqa qilinglar degan paytda shu 200 ta tuyasini Alloh yo'lida sadaqa qilib yubordi. Butun tuyani egarlari, yuganlari, hamma narsasi bilan birga Shomga ketayotgan tijoratni musulmonlar uchun sadaqa qilib yubordi. Yana payg'ambar alayhisolam sadaqaga targ'ib qilgan paytda Usmon roziyallohu anhu yana 100 ta tuya bergan ekanlar. Yana hamma narsalar tayyor 100 ta tuya, 300 ta bo'ldi. Yana sadaqaga targ'ib qilgan paytda Usmon roziyallohu anhu 1000 tillo olib kelib payg'ambar alayhisolam etiklariga sochdilar, ya'ni etiklariga qo'ydilar. Payg'ambar alayhisolam tillolarini ko'rib aytadilarki, "Ma darra Usmon ma da amila ba'da al-yawm." Usmon endi bundan keyin nima ish qiladigan bo'lsa ham uni zarari yo'q deb aytar edilar. Ya'ni Usmon roziyallohu anhu bu jangda juda ko'p sadaqa qilgan ekanlar. Hatto 900 ta tuya, 100 ta ot sadaqa qilgan ekanlar va 1000 tillo va yana qancha kumushlar sadaqa qilgan edilar. So'ng Abdurrahmon ibn Auf sadaqa qilgani keldilar. 200 uqiya kumush sadaqa qilgan ekanlar. So'ng Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu hamma boyligini olib kelib sadaqa qildilar. Shunda payg'ambar alayhissalom Abu Bakrdan ahli oilangizga biror narsa qoldirdingizmi deganlarida men ularga Allohni va Rasulini qoldirdim dedilar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytadilarki, bugun men sadaqada Abu Bakrdan o'taman, pulim bor payti deb molimni yarmisini olib kelib sadaqa qilib bersam, Abu Bakr Siddiq molini hammasini sadaqa qilib yuborgan ekanlar deb aytadilar. Keyin bu sadaqaga targ'ib qilgan vaqtda hatto ayollar ham sadaqa qilishgan ekan, o'zlarini sirg'alarini yechib, uzuklarini yechib sadaqa qilishar edilar. Shunday qilib askar to'plandi va Madinaga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Muhammad ibn Maslamat al-Ansoriyni boshliq qildilar va ahli oilalariga Ali ibn Abi Tolibni boshliq qildilar. Va Ali ibn Abi Tolib Madinada qolgan vaqtda munofiqlar har xil fitna so'zlarini tarqatib, Ali qo'rqoq, shuning uchun ahli oilamga qara deb payg'ambar alayhisalom aldab tashlab ketgan deb aytishar edi. Bu gapni eshitib Ali roziyallohu anhu juda qattiq g'azablanib, men ham jangga chiqaman deb payg'ambar alayhisalom orqalaridan borganda payg'ambar alayhisalom aytdilarki, siz mendan Harunni Musodan bo'lgan o'rnida bo'lishingizga rozi bo'lmaysizmi dedilar. Lekin mendan keyin payg'ambar yo'qda dedilar. Yana Muso payg'ambar Turtog'iga ketayotganda Harunni boshliq qilib ketgan edim Bani Israil xalqiga. Siz ham men safarga chiqqanimda ahli oilamga siz boshliq bo'lishlikka rozi bo'lmaysizmi demoqchilar. Payshanba kuni jang qilishlik uchun askar yo'lga chiqdi. Askarning soni 30 ming edi. Ilgari bunchalik katta askar chiqmagan edi. Va odamlar uzoq masofaga chiqdilar va shunchalik tayyorgarlik ko'rishiga qaramasdan o'sha narsalar musulmonlarga yetmadi va oziq-ovqatlari tugab qolib, hatto bu jangga chiqqanlarida daraxtning barglarini yeyib, lablari nima yirtilib ketishgan edi. Va chanqagandan biror suv topolmasdan tuyani so'yib, tuyani jig'irdondagi suvlarni ichishar edi. Ya'ni shunchalik darajada qattiq qiyinchilik bo'lgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu jangda ketayotganlarida Samud diyoridan o'tdilar. Odamlar o'sha suv olib olishgan edi, buloqlardan buyurdilar, to'kib tashlanglar deb. Xamir qilishgan ekan, xamirlarni hayvonga beringlar dedilar. Va o'sha Solih alayhissalomning tuyalari suv ichadigan joydan suv ichishlikka buyurdilar, o'sha yerdan olib ichinglar deb. Yana boshlariga balo kelgan qavmning ichidan olmanglar, o'sha tuya suv ichadigan quduqdan borib olinglar dedilar. Va bu diyorga yig'lagan holatda kiringlar, bo'lmasa kirmanglar. Toyki sizlarga o'sha ularga tushgan balo sizlarga ham tushib qolmasin deb aytgan ekanlar. Tabukka yetib borgan vaqtlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Alloh taolaga duo qildilar yo'lda. Yomg'ir yog'di, odamlar keyin idishlarga yomg'irni quyib olishdi. Aytdilarki, ertaga Tabukda bir buloqqa yetib boramiz. Kim borsa unga tegishmasin, men borganimcha dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelgan paytda o'sha buloqning ustida ikki kishini ko'rdi musulmonlardan. Unga tegdinglarmi deganda, ha dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ular to'g'iga juda qattiq gaplarni gapirib, so'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha buloqdan suvdan betlarini yuvdilar, og'izlarini chayqadilar, qo'llarini chayqadilar va
o'sha buloq suvi juda ko'p otilib chiqadigan bo'ldi. So'ng payg'ambar alayhissalom Muoz ibn Jabalga, agar hayotingiz uzun bo'lsa, yaqinda ko'rasiz, mana shu joylar o'tloqqa aylanib ketadi degan ekanlar. Va yana Tabuqqa yetib borganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, bu kecha qattiq shamol bo'ladi, hech kim turmasin, tuyalaringni bog'lab qo'yinglar dedilar. Va o'sha qattiq shamol bo'lgan paytda bitta musulmon turgan edi, shamol uchirib Toy degan joyga olib ketib qo'ygan ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu safarda o'sha peshin bilan asrni jamlab o'qir edilar. Endi Tabuqqa yetib borishadi, yetib borgandan keyin va Rum xalqi qo'rqib hammalari qochib tarqalib ketadi. Payg'ambar alayhi vasallamga qarshi urushga jur'at qilish olmaydi. So'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 20 kun o'sha Tabuqda qoldilar. Va mana shu vaqtda o'sha Shomdagi ba'zi bir qabilalarning amirlari kelib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga musulmon bo'lganligini bayat qilganlar. Va mana shu yerda turgan paytda payg'ambar alayhi vasallam Xolid ibn Validni Ukaydir Davmatul Jandilda Ukaydir degan kishiga jo'natadi. Va uni Ukaydirni shu ovga chiqqan paytda tutib olasiz deydi. Ya'ni borsangiz ovga chiqqan bo'lasiz, tutib olasiz deydi. Ukaydir podsho shunday qasrda o'tirib shunday qarasa, oydin kecha edi. Shunday qarasa yovoyi sigir o'sha qasrni shoxi bilan shoxlab turgan payt ekan. Men borib shunday tutib olaman deb o'shani orqasidan chiqqan paytda Xolid ibn Valid roziyallohu u boshlig'ini tutib olgan edi. Keyin payg'ambar alayhisalomga Ukaydir 2000 ta tuya va 8000 ta qo'y va nayza, 400 ta savut va 400 ta nayza berishlikka iqror qilgan edi. Va Shom diyorining atrofidagi nimalar qabilalar hammalari payg'ambar alayhisalomga bo'ysindi, jizya berishlikka va Rum xalqi tarqalib ketdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 20 kun Tabukda qolib, so'ngra Madinaga qaytdilar. Borib kelishlari hammasi 50 kun davom etgan ekan. 20 kun Tabukda turdilar va yana qaytib borish kelishiga 30 kun vaqt ketgan edi. O'sha Tabukda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turib xutba qilgan ekanlar, ertalab to peshingacha gapirgan ekanlar, qiyomat kunigacha bo'ladigan voqealarni gapirdilar. So'ngra peshinni o'qib, so'ngra yana xutba qildilar asrgacha. Yana asrni o'qib, yana turib xutba qildilar to shomgacha, qiyomat kunigacha bo'ladigan hamma narsalarni xabar bergan ekanlar. Va qiyomatdan oldin qanday fitnalar bo'ladi, kim uni boshlig'i kim bo'ladi, hammasini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam batafsil xabar bergan ekanlar. Va so'ngra o'sha g'azotga qatnasha olmaganlar munofiqlardan 83 kishi edi. Ular kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uzr so'radilar. Payg'ambar alayhi vasallam Madinaga qaytgan edilar. Va yo'lda Uhud tog'ini ko'rib, mana bu tog'a biz bu tog'ni yaxshi ko'ramiz, u bizni yaxshi ko'radi deb aytdilar. Payshanba kuni Madinaga kirib keldilar va birinchi safardan qaytadigan bo'lsalar, uylariga kirishdan oldin masjidga kirar edilar, masjidda namoz o'qib, keyin uyga qaytar edilar. Safardan qaytib kelib, namoz o'qidilarda, so'ngra odamlarga o'tiradilar. Odamlar kelib, u kishidan qolib ketgan odamlar uzr so'raydi munofiqlar. Faqat 3 kishi biz hech bir sababsiz qolgan edik deb aytganlari uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ular bilan odamlarni gapirmanglar deb hukm chiqaradilar. Uchlari shunday qoladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga qaytganlaridan keyin Qur'on oyatlari nozil bo'ldi shu Tabuk jangi haqida. Ba'zi bir oyatlar Tabukdan oldin, ba'zilar Tabukdan keyin nozil bo'lgan edi. Ya'ni bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning eng oxirgi janglari edi. Ya'ni eng oxirgi janglari Tabuk jangi. Va so'ng Tabuk jangidan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr Siddiqni hajga boshliq qilib jo'natdilar va so'ng orqalaridan e'lon qilish uchun Ali ibn Abi Talibni jo'natdilar. Ular hajni qilib berdi, chunki Makka musulmonlarining qo'liga o'tgan edi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu mushriklarga haj qilib berdilar va shu hajda odamlarga Baro surasini boshini o'qib berishlikni buyurdilar. Ali roziyallohu anhu, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Baro surasini boshini odamlarga eshittirar edilar. Va shu hajda odamlarga e'lon qilindiki, bu yildan keyin endi boshqa mushrik odam Ka'bani tavof qilmaydi. Bu yildan keyin biror bir yalang'och ayol Ka'bani tavof qilmaydi. Kim bilan payg'ambar alayhisalom o'rtasida sulh bo'lsa, bu 4 oy davom etadi. Kimniki agar sulh bo'lmasa, ularga ham 4 oy muhlat, yo musulmon bo'ladi yoki shaharni tashlab chiqib ketadi.
va butun arablarga shu narsa e'lon qilindi. Ya'ni bu yildan keyin hajni mushrik kishi hajga kela olmaydi, keyin yalang'och ayol Ka'bani tavof qila olmaydi. Keyin 4 oy muhlat, kimki musulmon bo'lib kelsa, keldi, bo'lmasa payg'ambar alayhissalom ularga urush ochishini e'lon qildilar. Va bu narsani hajda hamma odamlarga yetkazdi. Undan keyingi yil hajda faqat musulmonlargina haj qilishgan ekan. Shu yerga kelib to'xtadik. Keyingi suhbatimizda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning boshqa voqealarini aytamiz inshaalloh, siyratdagi boshqa voqealarni.